Aka, ketdik bu yerdan. Onam bizni kutyapti. Har kun bizni sog'inib, ko'zdan yoshini to'kyapti. Asal choy ham totimay, bizsiz zardob ichyapti. Telefonda har kuni opam barini aytyapti. Qarang aka, umrimiz shunday o'tib ketyapti. Begona bu yurtlarda dilim alam etyapti. Sog'indim-ku onamni, didor fursat tutyapti. Yuring ketdik yoniga, sog'inchimdan o'tyapti. Olis yurtdan charchadim, onam ko'rgim kelyapti. Yig'lagim yo'q meni yo'q, ko'zimdan yosh oqyapti. Sezib qoldim sizni ham, sog'inch biroz izyapti. Mehr to'la ko'zlaringiz bari menga aytyapti. Ona kichik o'g'lingiz sog'inch she'rlar yozyapti. Uxlamasdan tunlari ko'plab reja tuzyapti. Yana kuting ozroq, sovg'alarin olyapti. Ikki erka o'g'lingiz yoningizga boryapti. Nasimbek Haydar.